kontinental shelf nima siz atlantika okeani to'g'risida gapirayotganingizda faqat suvning yuqori qatlamini nazarda tutayotgan bo'lasiz lekin o'sha suv ostida okean tubida nima bor endi men nyu yorkdan atlantika okeani orqali sharqqa sayohat qilyapman deb faraz qiling shunda ko'z oldingizda qanday manzara paydo bo'lishini bilasizmi uch yuz yigirma kilometr davomida okean tubi o'rtasiga pasayib boradi odatda u tekis holda ammo ba'zi o'rinlarda vesmon vodiylar va kanonlar ham uchrab turadi xuddi ana shular shimoliy amerika qit'asining bir qismi hisoblanadi va kontinental shelf deb ataladi ular juda pastda joylashgani uchun suv yuzasiga chiqmaydi taxminan uch yuz oltmish metr chuqurlikda shelf bilan tugab qoladi endi suv tubi asta sekin pasayib bormasdan jarlik paydo bo'ladi bu joy qit'aning chekkasidir undan keyin nishablik boshlanadi va okean tubiga olib tushadi bu nishablik bo'ylab borilsa 4 kilometr chuqurlikka tushiladi so'ngra biz okeanning eng chuqur yeridan o'ta boshlaymiz bu yerda okean tubi tekisdir u chuqur suv osti tekisligi deb ataladi bunday tekisliklar okean maydonining 3dan 1 qismini egallaydi va yerdagi eng tekis joylardan hisoblanadi okean osti bo'ylab sayohatni davom ettiraversak suv osti tepaliklariga yetib boramiz ularning ayrimlari qirlarni eslatadi tizmalarning yarmiga yetgach qirlar baland va tik bo'lib boradi ayrim qirlar okean tubi sathidan bir ming metrgacha ko'tariladi tog'lar orasida yuzasi tekis chuqur suv osti vodiylari bor tizmaning o'rtasida eng katta suv osti vodiysi mavjud u bir tizmaning ikki qismi o'rtasidagi siniqqa o'xshaydi agar harakatimizni yana sharq tomon davom ettiraversak chuqur suv osti tekisligini kesib o'tamiz bu tekislik asta sekin ko'tarila borib bizni portugaliya qirg'oqlari bo'yidagi kontinental shelfga olib chiqadi atlantika okeani tubining manzarasi mana shunday